kimyoviy bog'lanish 58 sakkizinchi test xlor kislorod n minus ioni tarkibida 50 ta elektron bo'lsa undagi sp 2 orbitallar sonini aniqlang bu yerda ionni zaryadini ko'ryapmiz minus deb berilgan ion zaryadi bu minus degani bitta elektron ortiqchaligini bildiradi ya'ni bitta elektron qo'shib olgan zarracha o'ziga o'shanda minus zaryadlanadi agar zarracha o'zini bitta elektronni chiqarib yuborsa unda u musbat zaryadlanadi ya'ni plus. bitta elektron o'ziga qo'shib olsa u manfiy zaryadlanadi ya'ni minus chunki elektronning zaryadi minus shu uchun agar ushbu zarrachada minus holatda bo'lganida 50 ta elektron bo'ladigan de bo'lsa demak xlor va kislorod n bo'lgan paytda ya'ni zaryadga ega bo'lmagan paytda bu 49 ta elektronga ega bo'ladi agar bunda 50 ta elektron bo'lsa bu yerda elektron 49 ta bo'ladi Xo'p, xlordagi elektronlarni sonini ayirib tashlab kislorodlarni soni e, kislorodna elektronlardan bu yerda nni topsam bo'ladi mana bu n, n. Xo'p, xlor 17-chi element bitta xlor bor buni tarkibida 17 ta elektron bor demak o'n yettini ayiradigan bo'lsam agar 32 kelib chiqadi endi har bitta kislorodda 8 ta elektron bor agar 49 ta elektron bo'lsa ushbu zarrachada o'n yetti xlorni ayirib tashlasam kislorodni elektronlari qoladi 32 ta. 32 ta elektron har 8 ta tə bo'lsa 4 ta kislorodda bo'ladi har bitta tə kislorodda 8 ta tə elektron bor Xo'p. endi 4 ta kislorod bo'lsa xlor o 4 minus demak bu zarracha perxlorat ioni bo'lgan ya'ni perxlorat xlorat ioni ho'p endi sp 2 gibridlangan orbitala sonini hisoblash kerak perxlorat kislotani agar eslaydigan bo'lsak ash xlor o to'rt di bu yerda vodorod yo'q vodorodni demak chiqarib yuboradigan bo'lsak minus ionga aylangan vodorodini nima uchun eslashimiz kerak necha asosliligi kislotani strukturasini yozish kerak bo'ladi mana bu yerda kislotani strukturasini yozib olamiz vodorodga kislorod bog'lanadi va qolgan uchta kislorod xlorga to'g'ridan to'g'ri bog'lanadi hozir bu yerda mana bu vodorod yo'q ya'ni mana shu yer minus bo'lib qolgan vodorod chiqib ketgandan keyin hop endi sp ikki gibridlangan orbitallar qayerda bor bu yerdagi kislorod sp uch gibridlangan chunki bu yoqda bitta orbitali bu yerda orbitali toq elektronga ega va bir juft elektron bitta orbitalda yana xuddi shunday bir juft elektron bitta orbitalda bog' hosil ishtirok etmagan ikkita orbital bog' hosil ishtirok etmagan va ikkita orbital bog' hosil ishtirok etgan bog' hosil ishtirok etgan orbitala toq elektron ishtirok etmaganlarda esa juft elektron bo'ladi endi to'rtta orbital gibridlanadi bular hammasi ishtirok etgani ham ishtirok etmagani ham sigma bog'ini hosil qilishda ishtirok etgan orbital gibridlanadi faqat pi bog'ini hosil qilishda ishtirok etgan orbital gibridlanmaydi de. demak to'rtta orbital bu bitta s uchta p degani ya'ni sp uch gibridlangan endi xlorga qaraydigan bo'lsak xlorda mana bu yerda yettita orbital bog' hosil qilishda ishtirok etgan faqat bundan uchtasi pi ya'ni mana bu juft bog'larni qo'sh bog'larni har bittasi sigma bittasi pi hisoblanadi demak uchta pi bor bu yerda uchta pi ishtirok etmaydi gibridlanishda shuni ayirib tashlaydigan bo'lsak yettitadan to'rttasi qoladi mana bu yerdagi aytaylik bitta bu yerdan bitta sigma va yana bitta sigma va bu yerdagi bitta sigma to'rtta demak sigma bog' hosil qilgan mana shular gibridlansa sp p ni hosil qiladi pilari esa gibridlanmaydi endi bu kislorodlar ya'ni qo'sh bog' bilan xlorga bog'langan kislorodlar ikkita demak orbitalini bog' hosil qilishda ishtirok etkazgan va bu orbitalda toq elektron bor endi ikki juft elektron ikkita orbitalda bog' hosil qilishda ishtirok etmasdan qolgan mana shu yerda o'sha orbitallarni chizib chiqyapman demak juft bo'lib joylashgan orbitalida elektronlar endi bular ham gibridlanishda ishtirok etadi va bu yerdan juft bog'lardan faqat bittasi ya'ni sigma bog' hosil qilishda qatnashgan orbital gibridlanadi demak kislorodlarni sanasak 1, 2, 3. har bitta kisloroddan ta orbital gibridlanyapti 3 ta orbital degani bu bitta s ikkita p degani sp ikki gibridlanadi kislorodlar degan. demak 3 ta kislorod sp 2 gibridlangan bizga so'rayapti sp 2 orbitallar sonini aniqlang sp 2 gibridlangan atomlar sonini bilamiz ya'ni 3 ta kislorod bu 3 ta kislorod sp 2 gibridlangan har bitta kislorodda uchtadan sp ikki orbital bor ya'ni uchta orbital gibridlansa sp ikki hosil bo'ladiku uchta sp ikki hosil bo'ladi gibridlangan orbitallar soni gibridlanishda ishtirok etgan orbitallar soniga teng bo'ladi agar sp ikkini hosil qilishda uchta orbital ishtirok etsa natijada uchta sp ikki orbital hosil bo'ladi o'sha uchun har bitta kisloroddan demak uchtadan orbital uchta kislorod bor bu buyerda to'qqizta orbital bo'ladi demak d de javob olishimiz kerak to'qqizta orbital